masalasi bo'yicha ekan, green karta. Green kartani to'ldirishda davom etyapmiz. Vaqt juda ham oz qoldi, aka. GTA 1 7 kun qoldi. Uje saytlar qachishni boshlayapti. Shuning uchun ekrandagi nomerlarga Telegram, WhatsAppdan murojaat qilinglar. Shaxsan o'zim sizlarga yordam beraman bo'lsa. Mashinalarga shamillar o'rtoq, joylar juda ham oz qoldi. Har doimgidek Mahmudjon deb Telegram, WhatsAppdan yozinglar. Telefon qilsanglar bo'lmaydi o'rtoq. WhatsApp, Telegramdan yozasizlar, dokumentatsiya qilasizlar. Ishlar bitadi. Sog' bo'linglar, o'zingizga ehtiyot qilinglar. Rahmat qilaman, tushing. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, ajoyib yangilik. Endi arzon narxlarda Krasnodar, Adler, Sochi, Anapa, Novorossiysk, Gelendzhik, Rostov-na-Donu, Volgograddan, Saratovdan Toshkentga avtobus, mikroavtobus va yengil mashina qatnovi yo'lga qo'yildi. Batafsil ma'lumot olish uchun ekrandagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Qadrdonlarimiz, bugungi manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumani 36 qishlog'i bo'ldi. Robihon ayamizni 67 yoshlar ekan. Musofirdagi o'g'li bilan kelinim nomidan mana islomiy sovg'amiz va gullarimizni yutirgan. Hozir kiramiz. Akalarimizni, kelinlarimizni nomidan tug'ilgan kunlari bilan tabriklab, ilojiz she'rlar bilan xonaxonimizni xursand qilib chiqardik. 67 yoshi munosabati bilan jannatim onam gullarini va islomiy sovg'ani onamizga ko'ngliga ko'tarib xursand bo'ldik. Assalomu alaykum. Musofirda turgan Abrorjon degan akamiz nomidan va kelinlaringiz. Qadrdonlar, bizdan uzoqlashmay, ummat sovg'alari sizlar xizmatingizga shay. Do'stlar, bismillohir rohmanir rohim. Mana hozir Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Uje hamma mashinadan ko'rsatdik, Damas, Pamas, Matiz hammasini ko'rdik. Navbat yana bitta Damaslarga keldi. Damas 2 larda Lak klassda emaslar. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz 12 akalar, maloshni svetda ana qaymoq rangda sizlarga Damas, Damas 2. Aka, kraska qanaqa dedingiz? Kraska mana shu yerda bor. 13-yilda. Mashetta bor, keyin petno, yanachi. Pastami? Ha, mana mashina eshitdim. Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Ha, Olta. Olta ariq, yurgani qancha? Yurgani 437 ming yurgan. Mana kir, ichki holat ko'rinishlari. Motorda rasxod bormi? Yo'q. Qadavoylar qanaqa? Normal. Qadavoylar normalli. Sarf yo'q. Benzin gaz yuraveradi. Do'stlar, benzin gaz yuraveradi. Mana chiqib tushish joylari, stoykalarning holatlari bu tomondan, tom qismlari, ichki salon patologlari yaxshi. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Ha, yaxshi akalar. Mana orqa tomonlari. Most ovoz bordir aka, mosti. Mozda ham ovoz yo'q. Olti ariqdagi obunachilarimiz ko'rayotgan bo'lsa, sizlar tomondan mashina chiqibdi. Mosuda ham daji umuman ovozi yo'q demoqda. Lekin nasosni ishi bor akalar, ko'ryapsizlar holatini, ko'rinishlari. Mana choklari, bu tomondan ko'rinish choy qismlari, ichki salon, holat pollari, ko'jonimlarga. Yaxshi. Aka, bo'lmadi, ushlab turing. Yaxshi. Assalomu alaykum. Tinchimisiz, bo'lyapti? Hech ushlab turing, pollarini ko'rsatib qo'y akalarga mana. Pollar aka, nasosni almashtirishinglar kerak. Bo'ldi aka, sekin yoqib bo'ldi. O'z tinchimisiz aka? Nima gap? Charchamay olyapsizmi? Yuribmiz biz ham mana shu yerda. Salom yollab qo'ying bir kanalga. Assalomu alaykum. Yaxshi. Sotyapsizmi, o'g'an keldingizmi? Nima mashina? Farqi yo'q, pul ko'p deb qo'ying. Mana shu yerdamiz akam. Rahmat, sog' bo'ling. Nech pul aka buning narxi? 5700 deyapti. 5700 kami bor. Variantga berasiz. Variant yo'q. Barteri chaki. Barteri ham yo'q, varianti ham yo'q. Faqat na. 5 tipasida bitadi. 5 tipasiga teri 5400ga bermaydi. 5400 qildi bermadingizmi? Nomerni aytib qo'ying. 13 aka. 33. 33lik. 787. 787. 95 esa. 95 esa. O'zingiz haydab yurgan mashina. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Egalaridan, dehqonlardan so'ragan birodarlarimiz go'kalar kelaverasizlar. Uddash kreditlarda. Hop, akalar, o'zimiz obunachi brat, millioner. Akalar, bugundan boshlab Minax dilni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan kreditlar bo'ladi. Anaqa kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'yadi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuq, pultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulot odirimdan bir yerda olinganda bir oy davomida yo'qotaveradi shu narsani. Keraksiz tuklarni yo'qotaveradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10tadan ko'p bo'lay va bundan da arzon qilib beramiz. Qo'qonni bilasizlar, Qo'qonda boylar ko'p. Yana bitta boy aka bilan ko'rishib qoldim. Aka, bu narsa deb qo'ying endi. Salom yigitlar, yaxshimisizlar? Nima gap aka?
2019 kraskasi toza 94 ming yurgan radnoylar mana sizlarga Damas 2. Xo'p, avtomashina 12 razmer balon, tonirovkalari qilib qo'ygan, o'rta eshik, orqa eshik chiroyli qilib, gazlari bor ekanlar, holati top tozasidan yili yangisidan. Probegin ukam deganlarga, ko'rsat deganlarga yurgani 94 ming yurgan mana aka, ishonmasizlar, torpeda. Aka, qayerdagi mashina? Texnik holatidan gapiring. Motor, xadavoy, korobka. Endi akalar yili yangi, yurgani ham hali 100 ming ham bo'lmabdi, shuning uchun ham yo'g'i javob. Benzin gaz yuraveradi akalar. Bezatkas. Qayerdagi aka mashina? Qayerdagi? Besharq. Besharqning mashinasi do'stlar. Mana bu tomondan ham ko'rinishi holatlar. Besharqlik birodarlarimiz juda ko'p ko'rayotganlar o'rtoq. Besharq, Oltariq, Bog'dod. Aha, uydami ish qilib? Yo'q, tayyorlar yo'q. Ha, qo'ying. Sotib oldingizmi? To'g'risini ayting. Sol. Mashinalarni sotib ketganmanda. Ha, tangini mashinasi, pul tashiga faqat. Ha. Mashin to'la mashina pul yuboradi. Gap yo'q. Aytdim o'zi pul deydi kelyapti deb. Pul tashigan mashina o'rtoqlar, qarochi buni olsanglar barakasi ko'p bo'ladi. Nech pul deysiz buni? 8 ming kami bor. Variantga berasizmi? Bank qilamiz kapital. Bank qilamiz kapital. Necha pul bo'lsa chiqadi? Tak, 3000 qilsa. Qolgan tortib olamiz. Qolganini tortib olib, uni o'zib yuraverasizlar. Bu aksiyani to'lgandan keyin bir polmolon tagini qarab ko'rdingizmi? Pul mul qolib ketmagan ekan. Yillashim yetdi. Chiqmadi. Nasa qaragandingiz? Telefon nomerini ayting. Termizdan olib keldim buni, aka. Gap yo'q. 90lik. 506 11.91. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Tinch bo'ling. Xo'p. O'zimiz obunachilar o'rtoqlar, mana telefon qilinglar, yengil akalar. Aloqaga chiqsanglar, Mahmudjondan deysizlar. Mahmudjon, bratishka, nima bu? Damas 1lardan ko'rsatmayapsan deganlarga, hurmatli vatandoshlar, 2006-yil ishlab chiqarilgan 12 razmer, mana sizlarga partlar deb qo'ygan, oldi orqa. Xullas oppoqini Damas bu. Xo'p, aka kraska qanaqa? Qancha? 50% kraska bor. Linonim qilingan. Mana akalar ko'ryapsizlar holatini, eshiklarimizni, avtoshipkalari, chiqib tushish joylari, holatlari, hamda avtomashinaning bu tomonidan mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Buni ham ukam chiroyli qilib kelishtirib beraman, deyapti. Avtoshipka, patolog, holat mana sizlarga ko'rinishi. Aka, nima gap bu? Motor, xadavoy, korobka, musta ovoz. Qayerdagi mashina? Bu aydan. Kiradan to'g'ri mashaqqa kelibsiz-da? Do'stlar, barakani qilasizlar, tayyor traferetlari ham bor, kirani urib chiqib ketaverasizlar. Benzin yurmasa kerak endi. Yuradimi? Pechkalari siydimi? Pechkalari ham siydi. Benzinga ham yuradi, muammo emas. Mana metallari bor, orqa tomonlari qachonim deganlarga, orqa tomon ko'rinishlari mana sizlarga holati bo'laveradi. Va vatandoshlar mana. Sizlarga mana ko'rsataman. Sideniya, aha. Pollarini ukam deganlarga, pollari mana. Ko'ringlar, hamda bu tomondan ko'rinishi pol qismlari. Va do'stlar, o'ng tomondan stoykalarning holati, tepa tomondan stoyka afshibga. Nima deysiz aka? Narx qancha? 30 million so'm kami bor. Variantga bering, shuni olib ketsin. 10 million pulim bor, deya. Uzvorishga deya, mollari bor ekan, qator-qator baylab qo'ygan. Kelishaveramizmi aka, 3 oyga bo'lsa? Kelishamiz a? Damas 1, hurmatli vatandoshlar, 10 millionga mana sizlarga topib qo'ydim, variantga telefon qilasizlar aka. Telefon nomeringizni ayting. 77lik. 00917794. Aka, bozor naqdga necha pul qildi? 27 million. Bermadingiz. Qo'shsa berasiz. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, mana 10 millionga variantga ukam berib yuboraman, deya telefon qilaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. O'zimni nomeringiz yozmaymi? Yozing nomerimni, onasini. Bo'pti, yili nechchi buni? 2002. 2002. Kraskasi qanaqa? 20% bor. Qayerdagi mashina?
6 tarixdagi. Motor, most, korobka, xadavoy. Vasha cho'l. 6 tarixdan obunachilarimiz juda ko'p o'rtoqlar. 6 tarix, 5 tarix, bu yog'i Bog'dod, Mog'dod. Mana sizlarga 2002-yilgi mashina. Endi kraskalarini aytdi. Pashti men bilan teng mashina. Bemalol tekshirtirib olaverasizlar. Akamiz o'zlaridan. Aka, nima kamchilik bor mashinada? Minsa bo'ldi. Benzin gaz yuraveradimi? Yuraveradi. Pechkalari ishlaydimi? Pechkalar ishlaydi. Afishkalarni qilib qo'ygan oldilar mana vatan. Uratib bergan mechdan. Ko'ringlar. Ha, o'zi egalari haydab yurgan mashinalar. Mosta 1 gram ovozi. Mana. Do'stlar, mosta 1 gram ham ovozi yo'q, ham yo'q javob. Mana bu tomondan ko'rinishi holatlari vatandoshlar. Ko'ringlar orqa tomonlarning holati hamda avtomashinaning do'stlar. Mana sidenya. Chexol, stoka, afshipka, patolog, do'stlar, bu tomondan, chap tomondan holati, pollarini ke jonim deganlarga, mana pol holatlari ko'rishlar mumkin, bu tomondan ham chexol, afshipka. Narx qancha? 4200 deyapman, aka. Variantchi? Variant bank qilib beraveraman. Barterchi? Damasni barter qilaveramiz, aka. Yangiroq bo'lsa? Ha. Yaxshi emirat, pul ko'payibdi-da. İkisiga, 20siga deb qo'ying. 21, 22, gap yo'q. Bozor qildimi buni? 36 ga bermadim, aka. Bermadingizmi? Nomerni ayting. 93 li. 481. 279. 36 millionmi yo 3600mi? 3600. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. 3600 qilishibdi, bozor berilmabdi, vatandoshlar. Mana, ko'rishlar mumkin. Holat avtomashinani, do'stlar, telefon qilaverasiz. Yilichi. Kraskasi qayerda ekan? Kraska bittami, almashgan xolos. 2010, akalar 268 ming yurgan, 5500 ga sotilibdi. Salonlari mana bunaqangi luks bo'lgan akalar. Gazi bor. Qolgan joy toza, shundan boshqa. Balonlar 13 o'rtoqlar, mana sizlarga avtomashina. Holatlari zo'r, qulluq bo'lsin. Nima ham deymiz akalar? To'ylarga minsin akalarimiz. Gap yo'q, mashina bo'pti. Mashina pulga sotilibdi. 2013 ga 2014 deyapti. Ikkita kapalayda kraskasi bor. Qaymoq rangda do'stlar, yana bitta Damas 2. Ko'rishlar mumkin avtomashinaning holatini. 1 litr ketsa. Kraskasini aytdik. Yurgani qancha, aka? 425 ming yurgan. Eshiklarimiz qop-qora, kojini afshipga. Linonim polik. Chiqib tushish joylari do'stlar, balonlarimiz mana ko'rib turibsizlar. 13 balon. Sidenyaga chexol kedirib qo'ygan. Patologlarni lekin mashina qilib qo'yibsizlar, to'g'ri. Kojin yafshibka, stoka yafshibka, pollari do'stlar, bu yerda barlar ham yap-yangida turibdi, magnitofon 425 ming yurgan. Motorda rasxod bormi? Yo'q, motorda rasxod. Xadavoy korobkalar qanaqa? Xadavoy korobkalar kanqret, musta ozgina pastroq dovushi bor. Bo'laveradi, mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Benzinga yuradimi, aka? Benzinga yuradi, gazi bor do'stlar, metan. Hamda orqa tomonlarini ham ukam deganlarga zapas balon turibdi joy-joyida. Ana sizlarga holati. Endi orqasini ochish iloji yo'q, ko'ryapsizlar, devorga qadalib turibdi. Orqa pollari, stoykalar yaxshi aka. Hamma yo'q deydi. Qayerdagisiz mashinani? Bu aydiniki. Bu ayda tumani. Ha. Nech pul deyapsiz buni? 6.5 deyapsiz. Variantchi? Variantchi yo'q. Variantga yo'q. Bo'lsa kelishaveramiz. Naqd bo'lsa kelishaveramiz. Nech pul berdi bozor endi? 28 beraman, bu ko'pmi? Oz qoldimi shuni mo'ljalingizga? Yo, bormanchi. Bormi? Yangilgacha. Yangilgacha uzib yuborishga bermaysizmi? Yo'q. Yarim pulini bo'lsami? Uzoq ketam. Oshalasin boshqa. Mashina olsin kerak. Yangisimi? Yo, boshqa mashina. Yangi. Bo'ldi. Nomerni ayting. 91-lik 689-48-79 Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling do'stlar, yangisini olyapmiz, shuning uchun sotyapmiz. O'zimiz radnoylar, yana bitta obunachilarimiz. Hey, Qo'qonlik boy akalar mana o'tirishini ko'ryapsizlarmi? Nima gap, aka? Tinchlikdami? Tinchlikmi? O'tiribsizmi? Sotyapsizlarmi, olyapsizlarmi? Sotyapmiz. Sotyapsizlar. Gap yo'q. Qalay bu, aka, bir bozorda muhit haqida bir narsa deb qo'ylar musofirdagilarga. 2017. Kraskasi qanaqa buni? Kraska bitta bor. 297 ming yurgan, yil 2017. U yerda bu yerda kraskasi bor. Strashni kaltak yo'g'i? Yo'q. Qayerdagi bu? Namangan. Namanganda mashinasi do'stlar. Mana chiqib tushish joylari, balonlarimiz ham ko'rinish, kirlarini ham ko'rib turasiz. Dokumentiga javob aka? Dokumenti mana. Buyami? Jonlimi bu yoq? Mana do'stlar, dokumentida umuman muammosi yo'q. Egasi yonida turibdi mashinani, kelaverasizlar. Motor, xadavoy, korobka, most. Umuman jim.
Oladigan minadigan. Minsa bo'ldi. Yo'g'a jam o'rta ular. Ha, gazini olib turib, vaqtni almashtirib, mini bergani shop bir kerak xolos. Mana tomondan ham ko'rinishi, holatlari. Aha. Xo'p, pollarini ham hozir ko'rsataman sizlarga vatandoshlar. Benzin, gaz, bemol mini beraverasizlar. Yili 17. Orqalari do'stlar mana. Ko'ringlar, holati, afshipkalar, patolog, choklari mana do'stlar hamda tomondan holati. Pollarini bir achishga deganlarga mana pollar. Tamana, holat pollari yaxshi. Buning tomon stoklar. Narx qancha birodar? Narx qancha akam? Rossiyadagilarga salom. Rossiyadagilarga salom. 7000 kamini qilib berasiz. Variantchi? Yo, variant yo'q. Barter chakin. 15 tilga bo'laveradi. Majdana qilib berasiz aganda. Bir buqochalarim bor, yemlayotgan. Yangi yilgacha gaplashaylik desa-chi. Bo'laveradi. Gaplashamiz, ha, yetmay qolgan joyini. Bozor necha pul qildi buni? Bozor 6800. Bermadingiz. Telefon nomeringiz? 93lik. 481. 3597. Bo'ldi, bozorlar bersin, hisob bo'ylar. 19 sozami? Oza. Yurgani chaki. 125000. 2019 125000 yurgan. Fetnosi bor. Gazi bormi aka? Benzin bor. Gazi ham bor, hurmatli vatandoshlar. Benzin, gaz. Aka, dokumentlarga javob ber. Xodimlarga salom. Dokumentlar o'zim, menda mana dokument. Mana, yurish turishiga garantiya. Garantiya. Bo'ldi. Buni necha pul deyapsiz? Buni 8500 deyapmiz. Buni 8500 kami bor. Variant barterchi. Farqi yo'q do'stlar. Variantga yashil puli borgan, 1000 dollar puli borganmi? 5000 dollar telefon bo'lsa. 5000 dollar bo'lsa, o'rtoqlar, bu yog'ini variant qilib gaplashaveramiz. Naqdga bozor necha pul qildiki? 74-75 qilyapti. Telefon nomer? 98-lik. 277. 277. 62-62. Aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Bo'laveradi. Yana bitta akaxonimiz uchratib qo'yalim. Xo'p akam. Safarda yurgan yurtdoshlarimizga hammasiga omad tilaymiz. Yaxshi-yaxshi ishlab, sog'-salomat otinasini oldiga qaytib kelishingizni qilamiz. Gap yo'q aka, sog' bo'ling. Rahmat sizga ham tilaklar uchun. Xo'p, yili necha ekan buni? 2004. Yana bitta Damas bor. Yili 2004. Kraskasi qanaqa? Toza, krilda bor. Kraska top-toza, krilda bor. Akalar, endi yurganini so'ramay qo'ramiz. Ana avtomashinaning holat ko'rinishi. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman deyapti. 5 kun yurgan deyapti. Ichki salonlar sedinya chekol, linonim polik, eshiklarimiz afshipka, chiqib tushish joylari torpeda do'stlar. Salon afshipka, patologlarning ko'rinishi. Most, motor, hadavi, korobkalar jim. Mana jigarlar, ko'rishlar mumkin holatlarini. Hijolat uka jonim demoqda hamda ichki salon patologlarini ham ko'ryapsizlar. Pulini ham chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda do'stlar. Vatandoshlar, mana bu tomondan temir metan gaz balonlarimiz, orqa tomonlarini ukam deganlarga mana Devo yozuvlari bilan jigarlar. Xo'p, avtomashina jigarlarim bu tomondan choklari, sedinya chekol kojini aka, ichki salon, afshipka patologlari. Ha, bu tomondan ham ko'rinishi choklari, holatlari. Pollarni ham ko'rinishi holatlari. Hop, qani narxini qancha deydi endi akamiz? Bir so'raymiz. Buni narxi qancha aka? Variantga berasizmi? Variant yo'q, 4.5 kelishadi. 4500 kami bor. Barter yo'llarichi? Barter yo'li Nexia bo'lsa almashtirish. Ha, nima bo'lsa. Bozor qildimi buni? Bozor bo'lib turibdi. 35. 4100 gacha bo'ldi. 4100 gacha qildi. Nomerni ayting. 94lik 309 16 31. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Ko'taryapsiz bu yerda ko'tarib. Men ko'paytiribman. Men ko'tarib yuboraman o'rtoqlar. Gap yo'q, sog' bo'ling.